Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Shahriyor Vlogs hamda Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi bugun Shofirkon tumaniga yetib kelganmiz. Bu yerda farzandlari musofir yurtda yurgan aziz otajonimiz Qo'zboy akamizning tavallud ayyomlari munosabati bilan musofir yurtda yurgan o'g'illari Umidjon akamiz nomlaridan tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. O'z bag'rlarida yurgan 4 tala qizlari hamda Umidjon akamiz nomlaridan ushbu onajonlari uchun Jannatim onam deb yozilgan guldastani qo'layversa, otajonlari uchun Qur'on Karim to'plamlari va shirinlik larni taqdim etgan holatda bugungi shodiyona kunlarga yanada tarovat bag'ishlashga harakat qilamiz. Biz ayni daqiqalarda ularning xonadonlariga kutilmaganda jonli ijrodagi taronalar bilan tashrif buyurmoqdamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Qani ketdik. Turibman qaddim kerib quru toqoyasida. Yuribman davran surib dadamning soyasida. Ravon yo'llari gulzorun yo'llari. Dadamın soyasida düşmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashmadim, hech surmadim. Dadamın soyasida, dadamın soyasida yashadim, hech surmadim. Dadamın soyasida tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim. Onam mening jannatim, dadamning soyasida, dadamning soyasida, dadamning soyasida yashnadim, hech solmadim, dadamning soyasida. Mana shu fayzli xonadondan Qo'zboy aka sizni qidirib keldik. Bugun siz tavallud ayyomingiz ekan, to'g'rimi? Tavallud ayyomingizdan chin yurakdan tabriklab qolamiz. Topingchi biz kimning nomidan sizni tabriklab keldik? O'g'lim Umidjon nomidan. Albatta, albatta. Musofir yurtda yurgan o'g'lingiz Umidjon akamiz iltimos qildilar. Otajonim, onajonim biz uchun eng qadrli inson. Ularning borliklari, bizni hamisha duo qilib yurishlari biz uchun eng katta baxt deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Bugun otajonimning tug'ilgan kunlari, ularning shukrona kunlariga albatta mana shunday surprizlar qilishni niyat qilganmiz dedilar. Ushbu niyatlarga yetkazayotgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamizda. Umidjon akamiz tomonlaridan yuborilgan Qur'on Karim to'plamini sizga topshirib qo'yamiz. Marhamat, qarsaklar sadosi ostida. Har doim Fatimaxon onajonimiz bilan birgalikda farzandlaringizni namozlarda duo qilib yurishingiz uchun ushbu Qur'on Karim to'plamlarini niyat qilgan ekanlar va albatta onajonim borlar, onajonim uchun Jannatim onam deb yozilgan guldastani taqdim etinglar dedilar. Marhamat qilib qarsaklar sadosi ostida. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Hozir bizni o'zlari kuzatib turibdilar. Ularga chiroyli niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Gapiring. Gapiring dedi. O'g'lim, katta rahmat. Doimiy ishingga omadli bo'l. Nima niyat qilganmisang, niyatingga yet. Sog' bo'lsang bo'ldi. Endi Qur'on o'qiymiz. Endi Qur'onlarni boshlaymiz. Namozlarni o'qiymiz, o'g'lim. Yana bir bora sizni tabriklab qolamiz. Hamisha sog'-salomat bo'ling. Albatta kelajakda payg'ambar yoshlariga kirib, yaxshi-yaxshi ulug' yoshlarga yetib, farzandlar duo qilib yurishdan hech qachon charchamasligingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi yemay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni sizlar uchun. Jannatlardan o'zga tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka yu Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomini solib boray. Otajon sizning ham, onajonimizning ham duoingiz olay. Yulduz oysiz falak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlarni farzandlaringiz nomlaridan albatta qabul qilasizlar. To'rttala qizingiz nomlaridan ham qolaversa yakka yagona farzandingiz Umidjon akamiz nomlaridan qabul qilasizlar. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Onajon marhamat, chiroyli niyatlaringiz bo'lsa yo'llab o'tasiz. Marhamat. Yo'q, ay to'xi. Niyati bo'lsa bachamni ana orzu qilibdi, ota-onasini nima qilibdi? Tabriklabdi. Qayerda bo'lsa ham yo'li oq bo'lsin. Bachamni bo'shi amon bo'lsin. Alloh o'zi asrasin. Sog' salomat kelin qo'liga olsin. İlohim, rahmat. Undan qolganini yana bir kelib ketasizda keyin. Kelinglar hammamiz birgalikda tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Marhamat. Tabriklaymiz! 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 Rahmat katta, rahmat.
Rahmat. Qo'zivoy aka xursand bo'ldingizmi? Bularni hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Siz doimo onajonimiz bilan birgalikda xursand holatda yursangiz, farzandlaringiz uchun eng katta baxt mana shu ekan. Doimo farzandlaringizni xursand qilib yurishdan, o'zlaringiz ham xursand bo'lib yurishdan hech qachon charchamasligingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Bizning otajon onajonlarimiz bedor tunlarni kunlarga ulab, bir qo'lida dunyoni, bir qo'lida beshikni tebratib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, farzandlariga go'zal tarbiyasini berib, mana shunday shodiyona kunlargacha yetkizgan bu siz aziz otajon onajonlarimiz hisoblanasiz. Ilohim, hamisha ko'zlar tegmasin, yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Xursand bo'lgan bo'lsangiz, Umidjon akamiz aytib o'tdilar, otajon onajonimizning xursandchiliklari biz uchun eng katta baxt edilar. Farzandlaringizni baxtli inson qilgan bo'lasizlar agarda xursand bo'lgan bo'lsalaringiz. Qarsanglar sizlar uchun. Rahmat. Umidjon akamiz bilan gaplashganimizda bitta narsani alohida ta'kidlab o'tdilar. Otajon onajonimiz bizni voyaga yetkazgunga qadar ko'p qiyinchiliklar boshlaridan kechirganlar dedilar. Mana shu qiyinchiliklarni hammasi ortda qolgan rost bo'lsin. Bundan buyog'iga otajon onajonim bizni baxtu kamolimizni, farzandlarimizni baxtu kamolini ko'rib yurish baxti ularga nasib etsin deya niyatlar qilib yubordilar. Qolaversa mana shu yerdagi barcha yaqinlarimizni sog'inganman deb aytib qo'ydilar. Sog'inganimizni yetkazib qo'yinglar. Hammalariga bizning nomimizdan salomlarni yetkazib qo'yinglar dedilar. Hammalaringizga ularning salomlarini yetkazib qo'yamiz. Ular uchun bitta qarsaklar chalib qo'yamiz. Rahmat. Otajonim haqida bitta jonli ijroda tarona bo'lsin. Ana undan so'ng onajonim haqida ham bitta jonli ijroda tarona bo'lsin dedilar. Marhamat qilib. Marhamat. Qarsaklar chalib turamiz. Agarda bilsak hammamiz birgalikda. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Qalbimda tilagim bedor. Onajonim rahmatim bor. Yuzlari nurli. Yonam bor, gözümning nuri onamdur. G'animatim, omonatim onajon. G'animatim, omonatim onajon. G'animatim, omonatim onajon. Oshno topdim, lekin do'st topmadim. Oq ko'ngilli bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim onajon. G'animatim, omonatim onajon. Onajon, ushbu jonli ijroda tarona siz uchun yangradi. Hamisha sog' salomat bo'ling. Hozir ko'zingizda yoshlar ko'rib turibmiz. Otajonimizni ham ko'zlarida yoshlar ko'rib turibmiz. Ilohim, albatta ko'zlaringiz mana shunday hamisha quvonch ko'z yoshlaridan porlasin. Hech qachon g'am ko'z yoshlarini ko'rmasligingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Qizlaringiz baxtiga, albatta yakka yagona o'g'lingiz Umidjon akamiz baxtlariga doimo sog' salomatlikda, bag'ri butunlikda ko'rishib yurish baxti hammamizga nasib ro'z aylasin. Men bormanki ikki dunyoda sizga gardlar qo'nmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Duoyingiz boshimda panoh, nurga urar to'rt tomonimni. Faqat yaxshi bolam deya maqtaysiz, ko'zga ilmay hech yomonimni. Agar qadam bosmasa ona, jannat jannat bo'lmay qolarkan. Ona zoti bo'lmasa agar, dardlarimiz kim ham olarkan. Men bormanki ikki dunyoda sizga gardlar qo'nmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Ilohim, hech qachon farzandlaringizning kulgulari hech qachon so'nmasligini yaratgandan so'rab qolamiz. Va albatta bugun xursandchilik kun. To'g'rimi Qo'zivoy aka? Bugungi xursandchilik kunini yanada boyitish maqsadida Umidjon akamizning ikkinchi iltimoslariga o'tamiz. Otajon onajonimga shunday bir sho'x tarona qo'yib beringlar. Ular qo'llarini yuqori ko'targan holatda raqsga tushsinlar. Ularning raqsga tushganlarini biz tomosha qilsak, biz uchun eng katta baxt mana shu va orqam tinch ekanligidan dalolat beradi ularning raqsga tushganlari dedilar. Marhamat qilib, sizlarni hammangizni raqsga chorlaymiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Bo'ladi. Marhamat. Bale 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 charkhina nosh va bale e bale a song song
ای سنم ناز مکن یاری وفاداری تویم تو بیدان یاری دیل آزار گیری داری تویم ای سنم ناز مکن یاری وفاداری تویم تو بیدان یاری دیل آزار گیری داری تویم بله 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 چرخی دناش و بله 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 رسی دناش و بله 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 چرخی دناش و بله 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 رسی دناش و بله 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 چرخی دناش و بله Rahmat kattakon. Qo'zboy aka xursand bo'ldingizmi? Xursand. Hammasizlar xursandchiliklaringiz uchun doimo sog' salomat bo'linglar. Xudo xolaymiz. Ana shu ikkita katta xudolarim bor, niyatlari bor. Marhamat, marhamat. Jiyanim bor, niyatlari bor. Ana qaynotalarim. Marhamat, marhamat. Birin ketin tabrik so'zlarini tinglab qolamiz. Undan avval esa birinchi navbatda qizlaringizdan boshlaymiz. Bo'ladimi shuna qilsak? Tamom. Marhamat qilib. Adolatki. Marhamat, so'z navbatlar Nasiba opa, Adolat opa, hammalaringiz yaqinroq tashrif buyurasizlar. Ma'rifat opa, Nigina opa, kelinglar yaqinroq. Key bacha. Ke Adolat. Ke asaqinda ukang. Assalomu alaykum, men bilan bu. Xush kelibsizlar. Rahmat kelganlaringiz uchun. Dadam, onam boshimizga sog' bo'lsinlar. Rahmat ukajon senga ham. Rahmat kattakon. Onam bilan baxt bilinglar, iloyimga kiring, boshimizga sog' bo'linglar dadajon. Rahmat kattakon. Davom ettiramiz, marhamat tabrik so'zlarni. Marus. Ke, bul. Marhamat, Marfa top. Dadajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ukajon, ukaginam, bir donam, yagonam, rahmat. Surprizing uchun, kutilmagan yangiliging uchun. Rahmat senga. Menga kir. Boshimizga sog' bo'l, orqamizga doimman bor deb tur ukajon. Tog'imiz bo'l. Rahmat. Tabriklaring uchun rahmat. Otam, onam tug'ilgan kuningizda dadajonim muborak bo'lsin. Menga kirsinlar. Onajonim yo'llarga doim sog' salomat ro'stursinlar. Hammalaringizga rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat deymiz kattakon. Rahmat. Davom ettiramiz, marhamat. Nigina opa. Marhamat, keling. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Boshimizga sog' bo'linglar. Rahmat senga, ukajon. Dadamdan shunday qadrlabsan, yaxshi kunlarga eslabsan. Rahmat uka. Har doim boshimizga sog' bo'lsinlar onamlar bilan. Qarib, nabiralarni,
bizani baxtimizga. Kelin bir aka. Kelin. Ukam bilan aylanib baxtli bu ukajon. Rahmat. Rahmat deymiz katta qarsaylar chalib qo'yamiz. Ey rahmat yashang yashang. Kelin uchun bir nima deydi? Marhamat. Ay, taqalaykan ha, aka. Rahmat. Sog' bo'ling. Farzandlar ro'yxatini ko'rib yuring. Rahmat. Sog' bo'linglar. Umidjon sog' salomat. Amon bo'lsin musofir yurtida ishlab yurib. Amon bo'lsin, amon. Sog' bo'linglar. Sog' bo'l. Ko'rib o'tirdik. Rahmat kattakon, rahmat. Qarsaylar chalib qo'yamiz. Rahmat, rahmat, yashang. Albatta, Umidjon aka aytib o'tdilar. Umidjon akaning yaxshi ta'lim tarbiya olganlarini bitta joydan sezdikki, nafaqat meni nomimdan, balki opajonlarim borlar, hammalari nomlaridan tabriklab o'tinglar. Otajon, onajonimiz bizga yaxshi ta'lim tarbiya bergan holatda katta qilganlar. Mana shu tarbiyalarini oqlashga harakat qilishimizni yetkazib qo'yinglar dedilar. Hamisha sog'-salomatlikda didor ko'rish baxti nasib ro'z aylasin sizlarga. Nasib bo'lsa eson-omon sog'-salomat mana shu faizli xonadonga eson-omon kirib kelganlarda ularni quchoq ochib, peshonalaridan o'pgan holatda kutib olish baxti sizlarga nasib ro'z aylasin. Albatta yangi mehmonlar kutayotgan ekansizlar. Eson-omon sog'-salomat bag'ringizga albatta mana shu xonadonga faizlar, barakalar olib kelishini yaratgandan so'rab qolamiz. Rahmat kattakon. Ana endi esa yuqorida aytib o'tganimizdek. Mana hozir mehmonlarimizga so'z navbatlarini beramiz. Endi katta xudo bo'ldi. Marhamat, boshlab yetkazib qo'ying. Marhamat. Ayting. Tenglik, sog'lik bo'lsin. Ana xudomizning tug'ilgan kuni ekan. Bunoqa tug'ilgan kunlarning ko'pini ko'rsin. Bola chaqasini boshga sog' bo'lsin. Mana xudomiz bilan baxtli, saodatli yashasin. Ballaborni boshiga sog' bo'lsin ilohim. Ya rahmat. Avvalom bu Umidjon senga katta rahmat, dadajon. Mana musofir yurtlarga yuribsan. Xudo bu kamiga 150 ga kirsinlar, biz aytib eshitdik. 150 ga kirib o'lmasalar urib o'ldiramiz deb. Xudo buni borligi, ota-onani borligi sizlar uchun kunda. Ana shu muzaffar yurtga yurtsizlar, topganlariz ming bo'lsin. Doimo to'ylarga, imoratlarga, yaxshi kunlarga buyursin topadigan pullariz. Ana shunday yaxshi niyatlar qilib, ana shuncha kishini avora qilib, otani tabriklash, onani tabriklashni o'zi bilmaydi. Sani tug'iladigan farzanding ham xuddi ana shu izzat-hurmatni ko'rsatsin, ko'rsatib bila olsin. Mana shundan faxrlanaman. Qizmi o'g'ilmi, xudo imkonlar berganini ko'ringlar. Shu kamiga 150-200 ga kiringlar, to'yilib toshib kelinglar. Shu xudo bo'g'ini topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga ketsin. Bizlarni shu katta egallab o'tiraylik. Hammaga salom rossiyaliklarga. Avvalambor assalomu alaykum hammalarga. Mana tog'ajon tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Umid bir chiroyli niyat qildi. Biz ham niyat qilgandik. Ha, hay endi. Ha. Sher shuni ham bilib qo'ygan. Belli, ukajon. Eng yomon gullar shuni aytsin to. Ana shu. Iloing. Yaxshi kunlar ko'p ko'raylik. Yasha. Yomon gullar ko'rmaylik. Doim sog' bo'laylik. Sog' bo'ling. Xush kelibsizlar. Rahmat deymiz katta rahmat. Rahmat. Aytilgan chiroyli niyatlarga biz ham qo'shilib qolamiz. Bugun aytiladigan barcha ezgu niyatlar siz uchun aytiladi. Sizning xursandchiligingiz uchun aytiladi. Bugungi kunning asosiy qahramoni, chaqalog'i desak siz adashmagan bo'lamiz. Hamisha mana shunday yosh ko'rinib yuring. Onajonimiz boshlarida, barcha farzandlaringiz boshlarida hamisha ularni duo qilib yurish baxti sizga nasib ro'z aylasin. Qo'zboy aka, doimo xursand holatda yurishingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Rahmat. Umidjon akamiz aytib o'tdilar, nasib bo'lsa otajon onajonimizni haj safarlariga yuborish niyatimiz bor dedilar. Mana shu niyatlarga ham Alloh taoloning o'zi yetkarsin. Nasib bo'lsa siz hoji ota bo'lib, Fatimaxon onajonimiz hoji ona bo'lib aeroportdan kelganlaringizni ham shunday kutib olish baxti nasib ro'z aylasin. Rahmat. Eksklyuziv tabrik so'zi bu. Eksklyuziv tabrik so'zini hozir Umidjon akamizning o'zlaridan tinglab qolamiz. Marhamat. Umidjon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana otajoningiz juda ham xursand bo'ldilar. Chiroyli niyatlarni, tilaklarni ana endi sizdan tinglab qolamiz. Marhamat. Balaro.
Yaşa bacam. Rahmat. Kengli telle. Umidjon aka farishingizli otajon onajoningiz bor ekanlar, ularni hamisha duolar ostida qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar Alloh panohida asrab yurishini yaratgandan so'rab qolamiz. Sog' bo'l bacham, qayerda bo'lsang boshing amon bo'lsin. Oltin omadol. Biring ming bo'lsin. Sog' salomat kelin qo'liga olsa shularning umrini menga yuvarman o'zim. O'zim o'sha samminan birga o'tirib gaplashib hammasini joy-joyiga qo'yaman bacham. Sizlar uchun men doimiy qo'lim ko'ksimda. Sog' bo'linglar. Kelin bilan baxtli bo'linglar. Ana quda bo'larim, doim amon bo'linglar. Xush kelibsizlar. Bacham qayra bo'lsang sog' bo'ling. Ilohim ayting. Sog' bo'ling. Umidjon aka hozir chalinayotgan qarsaylar siz uchun chalinyapti. Guldiroz qarsaylar chalib qo'yamiz. Rahmatingiz katakon. Qo'ziboy aka, agarda farzandlaringiz tomonlaridan yuborilgan sovg'alar ozgina bo'lsa-da sizni xursand qilgan bo'lsa, farzandlaringizni hamma-hamalarini bu qilgan xizmatlari Alloh taoloning oldida ibodat sifatida qabul bo'lishini tilab qolamiz. Chunki ota-onaga xizmat qilish, ularni mana shunday yaxshi kunlarda yo'qlab qo'yish, yo'qlarni albatta ortlaridan duolar qilib, Qur'on tilovatlar qilish har bir farzandning ham qarzi, ham farzi hisoblanadi. Shunday ekan, farzandlaringizni hech birlari mana shunday farzni bajarishdan hech qachon charchamasinlar, qormasliklarini yaratgandan so'rab qolamiz. Salomat bo'ling. Quvvat bersin. Ilohim aytganingiz esan. Onajon, siz ham xursand bo'ldingizmi? Hozir onajonimizni ham ko'zlarida haligacha yoshlar turibdi. Ilohim, hamisha ko'zlaringizda quvonch ko'z yoshlari bo'lsin onajon. Allasiga alishmasman dunyoni, ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysang barcha shoir deganni, she'rlarini tog'ning baland toqiga. 10,000 ta majnun ham nima bo'libdi? Arzimas sochingizning bitta oqiga. Shirk emas, kechirsin Xudoyim o'zi, men faqat onajonimni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100,000 ta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam o'zi tirik ma'budku ona. Aslida mehridan bunyod bo'libman. Nurday pok, oppoq Ka'basiz ona, men esa oq Ka'ba izlab yuribman. To'g'risi dunyoni o't olib ketar onajonimni, otajonimni sog'inib yig'lasam agar. Bizdayin farzandlar bir tinga qimmat, ota-onasining duosini olmasa agar. Ilohim, har bitta farzandingizga sizlarni duoyingizni olib yurish baxti nasib ro'z aylasin. To'rtta qizni o'stirib, voyaga yetkazib, albatta uyli joyli qilgan ota-onaga jannat ato qilinishi albatta buyurib qo'yilgan. Mana shunday jannatlarda birgalikda onajonimiz bilan birga bo'lib yurish baxti sizga nasib ro'z aylasin otajon. Qarsaylarni yana bir bora chalib qo'yamiz. Bu hayotda Qo'ziboy aka ikki toifa insonlar bor ekan, ikki toifa farzandlar bor ekan. Ular umuman mehnat qilmasa ham bo'lar ekan. Birinchi toifasi ota-onasini roziligini olib, ularni duolarini olgan farzandlar mehnat qilmasa ham Alloh taolo tomonidan baraka topar ekan. Ikkinchi toifasi esa ota-onasini roziligini olmay, duosini olmagan farzandlar ham mehnat qilmasa bo'lar ekan. Nima uchun aytaymi? Chunki ular qancha mehnat qilsa ham barakasi bo'lmasa kerak. Barakasi bo'lmaydi. Shunday ekan, hamma farzandlaringizga barakalar tilab qolamiz. Umidjon akamiz ham barakali farzand bo'lib, eson-omon, sog'-salomat mana shu faizli xonadonga yetib kelsinlar. Ota-onaning duosi bevosita Alloh taologa yetib boradi. Shunday ekan, hozir sizdan duoingizni tinglab qolamiz. Hammamiz qo'limizni duoga ochamiz. Marhamat. Chiroyli duo qiling. Ayting. Ayting. Hamma ko'radi. Siz ayting. Hay, shu o'g'lim. Nima niyat qilganmisan, niyatingga yet, sog' salomat kelin qo'liga olsin. Aytdim-ku, biring ming bo'lsin. Oltin oma duo ol, o'g'lim. Boshing amon bo'lsin. Shu. Ilohim. Ko'lim toshib kelinglar. Ko'zi bog' bilan xotinmingni doim qo'llab-quvvatlab. Boshingga ko'tarib yur bacham. Ha, bobo. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, topganlaringizga Xudo baraka bersin. Ha, bobo. Sog' bo'linglar. Hech tinch bo'lsa namozi. Ishlagan pulingga bu otangga ko'p olib ber. Alloh akbar.